Giyohvandlik asr vabosi bu illatga qarshi qanchalik kurashilmasin, o'rgimchak to'riga tushganlar zahri qotil iste'molidan qutulolmayotganlar hali hanuz uchrab turibdi. Qoradori 2021 tadbirlari doirasida Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ko'p miqdorda marixuana giyohvandlik vositasini sotayotgan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor qo'lga olindi. Avvalo kirmasin bu yillarga. Sog'liqni yo'qotayotgansiz birinchi o'rinda. Kinchi o'rinda oiladan ayrilasiz. Farzandlar ko'z o'ngingizga kelaveradi. Butun yer yuzidagi inson bu narsaga dushar muftala bo'lmasin-da. Dushmanimki dushmanim, umuman hech kimga ravo ko'rmayman bu narsani. Farzandlarni bag'rida, ota-onani, aka-ukalar bag'rida yashanga kelmaydi. 2021 yil 16 oktyabr kuni Ishtixon tumani Metan shahar markazida Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda tumanning Ko'tarma mahallasida yashovchi Shamahmud ismli fuqaro o'zining tanishiga 1 million so'm pul evaziga 0.35 gram giyohvandlik moddasini sotganligi aniqlanib, xolislar ishtiroki hujjatlashtirildi. Shuningdek, gumonlanuvchi Shamahmud ismli fuqaro bilan olib borilgan tezkor surishtiruv davomida uning yashash uyida 42.9 gram miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini yashirinib saqlab kelayotganligi aniqlanib, xolislar ishtirokida tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Agarda bu zahri qotil moddalari xaridorga yetib borganida qaysidir oilalar o'z boquvchisidan judo bo'lishi mumkin edi. Kimki bo'lishdan qat'iy nazar inson zoti bu narsaga qo'l urmasin. Insonda hech qanday bu narsa uni olsa g'urur, vijdon, og'aynigarchilik hech nima qolmaydi-da. Bari sinib ketadi shu. Do'stingiz ham, dushmaningiz ham bunday og'ir kunda barki birantasi yo'q. Esiz afsus qilaman. Men ko'plarga yaxshilik qilganman. Dedi ko'zi termilib yotarsiz, qani birov kelaykin dedi. Qani kelsin qani. Oyog'ingiz toysa hech kim kelmaydi. Yoningizda yurgan do'stingiz ham. Mazkur holat yuzasidan Ishtixon tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 modda 5-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, unga nisbatan ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda Ishtixon tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan giyohvand moddalar savdosini oldini olish uchun maxsus reja ishlab chiqilgan bo'lib, tezkor tadbirlar davom etmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.